Joriy yil 3-dekabr kuni davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan ilm-fan va innovatsiyalarni rivojlantirish borasida oliygoh ilmiy tashkilotlar tarmoq va hududlar oldidagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilishda hudud va tarmoqlarni ilmiy tashkilotlar bilan bog'lash, respublikada ilm-fan samaradorligini oshirish, iqtisodiyotga ilm-fan yutuqlari va innovatsiyalarni keng joriy etish vazifasi qo'yildi. Ushbu vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yil 7-9-dekabr kunlari Innovatsion rivojlanish vazirligida ilmiy tashkilotlar tomonidan tarmoqlarga joriy etishga tayyor bo'lgan ilmiy ishlanmalar taqdimoti va turli uchrashuvlar o'tkazildi. 2 kun davomida o'tkazilgan taqdimot va uchrashuvlarda vazirlik va idoralar, ilmiy tashkilotlar va ilmiy ishlanmalar mualliflari ishtirok etdi.